Assalomu alaykum obunachilar, hammaga xayrli kech degan holda 5-mart sanasi bilan kechki oqshomda ko'rishtiribmiz. Sanamiz aytib o'tdik, 5-mart 2022-yil haftaning shanba kuni. Shanba oqshomi desa ham bo'ladi. Hajmi videorolik 2-chi qism bugunning o'zida traktor narxlaridan kelib qolgan joydan davom etamiz. Ertalab 1-chi qism obedga yaqin xullas 1-chi qismni ko'rgan edik. Bu kechki qismda 2-chi qism. Akalar, like bilan poddeshka qilib turibsizlar, rahmat. Bitta like hech kimdan hech narsa ketmaydi. Bosib qo'yinglar bu videorolikka ham. O'zidan bilib har videorolikka like, shunday kommentariyaga tushib bizga omad tilab qo'yadigan ashaddiy obunachilarimizga alohida rahmatimni aytaman. Boshlaymiz. Traktor texnika darslari butun O'zbekistondan barcha turdagi traktorlardan ko'ramiz. Muhimi like bilan qo'llab turinglar. Boshladik. Boshladik do'stlar. T28 ni kultivatsiyasi bilan birgalikda komplektizdan, ya'ni o'sha fermer xo'jaligida, fermerlik paxtaga ishlaymiz degan akalarimiz ham ko'pda endi ko'ringlar. 91 yilda ishlab chiqarilgan T28 komplekt sotiladi. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida motor korobka remont bo'lgan, kultivatsiyasi a'lo darajada, ishga tayyor deyilmoqda. Olasiz, faqat ishlatasiz ekan. Marhamat, slayd shaklida rasmlar o'tib turibdi. 32 million so'm egalari tomonidan narxi so'ralmoqda. Kelishtirib savdosini qilib ko'rasizlar. Obunachilar, xaridor bo'lsa bo'ldi, sotiladi surishniga qashqadaryolik obunachilarimiz bemalol borib ko'rishlari ham mumkin. Marhamat do'stlar, ekranda akamizning nomeri. Navbatdagi yana bitta T28 traktorini ko'ramiz. 1991 yili Qarshi tumanida kelishtirib beriladi. Real xaridor kerak deyilmoqda komplekt. Xullas, obunachilar, komplektida nimalari bor? Nimalar qo'shib beriladi? To'liqroq ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Egalaridan olaverasizlar. Slayd shaklida rasmlar o'tib turibdi ekranizda. 30 million so'm egalari tomonidan narx so'ralmoqda. Kelishtirib beriladi. 30 milliondan savdosi bor. Xullas do'stlar, ekranizda egalarining nomeri, aloqaga chiqib, savdolashib ko'raverasizlaringiz mumkin. Marhamat do'stlar. Obunachilar, ko'ringlar, mini traktorini so'rab, ko'pdan beri mini traktor chiqaring deb yurganlar uchun Chimgan mini traktori, Chimgan 354 mini traktori yili 2016, Buxoro viloyatida. Komplektida qarang, chizili bor, puligi bor, kaselka bor, pritsepi bor. Mana shular hammasi birgalikda sotib yuboriladi. Ajoyib-da endi komplekt mini traktor qidirganlar uchun marhamat, bitta chiqib qoldi orada, ko'ringlarchi. Xullas, slayd shaklida ekranizda rasmlar o'tib turibdi ketma-ket. Ko'ringlar, baho beringlar. Komplekt narxi aytgan narxlarimiz bilan hammasi 130 million so'm narxlanmoqda. Savdosi bor. Kammi bor endi hech qaysidir ham. Hech kim ham aytgan narxiga sotmaydi, kelishtirib beriladi. Xullas, akamizning nomeri ekranda bo'ladi. Aloqaga chiqasizlar, bemahallar qo'ng'iroq qilmanglar, akalar, iltimos. Musofir yurtida yurganlar, O'zbekistondagi vaqt tafovutini hisobga olinglar. Misol uchun Rossiyadan 2 soat razlisa qiladi vaqt. Ularni siz masalan ishdan kelib telefon qilsangiz, bizda uji kech bo'lgan bo'ladi-da O'zbekistonda. Shu narsaga e'tiborliroq bo'lamiz. Xullas, akamiz nomer ekranda, aloqaga chiqib ko'rasizlar. T25 traktorini ko'ringlar. T25 ishqibozlar uchun 1986 ekan yili. Balonlar yaxshi turibdi, motorlar yaxshi deyilmoqda. Naqado xullas. Xatirchi tumanida holati nahado yaxshi ishga yaroqli holda ishlash kerak, visio deyilmoqda egasidan ma'lumotlarda bu. Faqatgina ishlatish kerak bun bo'l, tamom deyilmoqda, boshqa xarajat yo'q ekan. Ko'ringlar, mini traktor ishqibozlari, mini traktor desa ham bo'ladi buni ham endi. Mayda joylar uchun juda ham bog'larni ichiga juda ham qulay. 50 million egalari tomonidan narx so'ralmoqda. Savdosi bor, kelishtirib beriladi. Obunachilar, qiziqqanlar uchun ekranda nomerlarni har doimgidek qo'yib qo'yamiz. Marhamat. Dizel so'raganlar uchun navbatdagi mana bu dizelni ko'ringlarchi. Brazillik DTI 150mi, shunaqada markasi BV 150mi? Ikki xil yozilgan ekan. To'liq markasini biladiganlar kommentariyada shuni yozib qo'yinglar. To'liq markasi nima deb ataladi buni? 2002 yili Shovot tumanida. Xo'p, komplektida puligi bor, kelishtirib sotiladi. Xaridor kerak faqatgina deyilmoqda. O'rta sasta yanada remontlarni qilib haydash kerak. 25 million narx so'ralmoqda. Savdosi bor. Aytgan narxiga sotmaydi hech kim. Kelishtirib olaverasizlar. Realni xaridor bo'lsa bo'ldi. Ekranimizda nomerlar xullas aloqaga chiqib, savdosini qilib ko'raveringlar. Gaming 8-yilda ishlab chiqarilgan
Xo'p, mana bu traktorni ko'ringlarchi, pritsep, komplekt TTZ adashmasam, TTZ traktori. Samarqand viloyatida tirkamasi bilan birgalikda sotiladi. Ko'ringlar do'stlar, sizlar chakilda o'tib turibdi endi. Men qancha gapirsam ham kibar befoyda, o'zingiz ko'rmasangiz bo'lmaydi baribir. Ma'qul kelsa, ko'rinib turibdi, baloni yaxshi. Motor korobka zo'r deyilmoqda, ishga tayyor deyilmoqda. Ko'ringlar. Ma'qul kelsa, egalar tomonidan 40 million narx so'ralmoqda ekan. Kelishtirib beriladi, savdosi bor. Ekranda xullas egasining nomeri. Marhamat do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, likelar bilan qo'llab turgan hammaga rahmatni aytaman. Like bosish qiyin narsa emas, lekin promotor to'g'risi akalar 4-5 soatchaga 4-5 mingta bo'lyapti-da, lekin like mingta ham bo'lmayapti-da. Shu narsaga e'tiborliroq bo'linglar. Har bir kuzatuvchi bittadan like bossa, hozir shu paytgacha 5 mingta like yig'ish kerak-da, masalan uchun. Nimagadir bosmayapti. 2018-yil remont qilingan MTZ sotiladi. 2018-yil to'liq remontlar tugatilgan, xarajatlar yo'q deylar. Yil ham shu 2018 deyilmoqda ekan. Xullas yangi ekanda bunda bu. Ha, demak 2018 yili ekan. Remonti deyilmagan, yil 2018 deyilgan ekan. To'liq ma'lumotini egasidan bilib olaverasizlar. Xarajati yo'q, ajoyib. Komplekt sotiladi. Nimalari qo'shib beriladi? Nimalari bor yoki qanaqa bo'ladi? Ma'lumotlarni egasidan olasizlar. 179 million narx so'ralmoqda. Xarajati umuman 0 ga teng deyilmoqda. Ekraningizda nomerlar xullas qiziqqanlar ko'ringlar. Marhamat. Davom etamiz. Navbatdagi MT80ni ko'ramiz birgalikda. 1979 yili. Xo'p. Marhamat tumanida, Vodiyda, Vodiylik obunachilarimiz bo'lsa marhamat ko'rishinglar mumkin. Dokumentlari joyida kelishtirib beriladi. Balon, motor, korobkalar zo'r, xarajati yo'q. Ajoyib MTZ ishga tayyor deb egasi ma'lumot qoldirgan ekan. Marhamat. 92 million egalar tomonidan narx so'ralmoqda. Savdosi bor, kelishtirib beriladi. Hech kim endi aytgan narxga sotmaydi-ku. Xullas, Vodiylik obunachilarimiz bo'lsa borib ko'rishlari ham mumkin, savdosini qilishlari mumkin. Ekranizda nomerlar. Marhamat. Do'stlar, T28 ni ko'ringlar. 4 karosori katta kabinasidan qidirganlar uchun 1986 yili. Bu ham Vodiyda, Andijon viloyatida. Do'stlar, balonlari yaxshi, motor korobkalari zo'r, ishga tayyor, olib faqat ishlatasiz deyilmoqda. Umuman ortiqcha rasxodi yo'q ekan. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. 25 million so'm egalari tomonidan narxi so'ralmoqda. Kelishtirib beriladi, savdosi bor. Xullas do'stlar, ekranizda nomerlar. Aloqaga chiqib, savdosini qilib ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat, aloqaga chiqib savdolashinglar. Ajoyib traktor. Obunachilar, navbatdagi traktorni ko'ramiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Hatcher traktorini ko'ringlarchi. TTZ-da, xullas TTZ80. Samarqand viloyatida Hatcher traktor motor korobka qilingan, soz holatda remonti bo'lgan ekan, xullas ishga tayyor deyilmoqda. Marhamat, obunachilar. Slash shaklda rasmlari ketma-ket ekranizda o'tib turibdi. Ko'ringlar, baho beringlar. Ma'qul kelsa 21 million so'm narx so'ralmoqda. Savdosi bor, kelishtirib beriladi. 21 milliondan kami bor. Xullas, ekranizda nomerlar. Aloqaga chiqib, savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. ...1991-yilda ishlab chiqarilgan mana bu TMTZ traktorini ko'ringlar. Payariq tumani, Samarqand viloyati Payariq tumanida ekan. 91 yili, ajoyib traktor, xarajatlar yo'q deyilmoqda. Marhamat akalar, slash shaklda ekranda rasmli ko'rinib turibdi. Baho beringlar, o'rtasasida yana balolda yaxshi yurib turibdi. Muhimi dehqonchilik, ishlatish kerak deyilmoqda. 27 million narxi egalari tomonidan so'ralmoqda, savdosi bor, kelishtirib beriladi. Real xaridor bo'lsa ko'rishlaringiz mumkin. Xullas akalar, ekranda nomerlarni qo'yib yuboramiz, aloqaga chiqib savdolashaveringlar. Do'stlar, yumuzini so'raganlar uchun, yumuzni traktordan chiqaring deganlar uchun bitta yumuzi ham chiqib qoldi. Ko'rib o'taylikchi, 91 yili Vodiyda, Namangan viloyatida. O'rta sasda yana hamma joyda ishlaydi, yurib turibdi, olib ishlatish kerak deyilmoqda. Xullas, slayd shaklda do'stlar, ketma-ket ekranizda ko'rinib turibdi. Ma'qul kelsa, yo'qsa 35 million so'm egalari tomonidan narx so'ralmoqda, kelishtirib beriladi, savdolarni qilishinglar mumkin. Qiziqqanlar uchun ekranda akamiz nomeri, aloqaga chiqib, savdosini qilib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Do'stlar, videorolikni yakunlaymiz. Ajoyib videorolik bo'ldi degan umiddaman. Har qanday xato kamchiliklar bo'lsa, umuman tortinishni hojat yo'q. Bexijolat kommentariyada shunday tushib
nima xato bo'lsa, kamchilik bo'lsa yozib qolishlaringiz mumkin. Yoki o'z fikringizda, xullas, sizda o'sha fikringiz biz uchun muhim. Keyingi videoroliklarda qanaqa texnikalarni chiqaraylik? Ko'proq shulardan ham to'liq ma'lumot yozing va qaysi viloyatdan ham ko'proq bo'lsin. Shularni ham kommentariyada yozing. Hammasini kommentariyada kutamiz. Xullas, qo'llab turgan akalarga rahmat aytib videorolikni yakunlaymiz. Keyingi ajoyib videoroliklarda ko'rishguncha.